Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum barcha qadrdonlarim, barchalaringizga omad tilayman. Solis analarim, so'mga qilyapman. Solis salomalik tilab qolaman ayna. Qayerda bo'lsangiz ham joningiz sog' bo'lsin. Bu maqtash emas ayna, prosta bu o'rnini ko'ring ishingda pul barligi ayna. 1000 dollar bor. Bu o'yinimizda 1000 dollar bu rasisk chiqarib ketdik-ku. Omadlaringizni bersin, jamama. Var saraldaki insanlar. Hemen gizli omad tilayman 500 rubl bilet narxi aynan 74 ta biletimiz qalgan. Obş kalsiyası 399 ta adam qatnashadi. 60 ta pul konverti var. 1000 dollar ham bar aynan pulman betingizga uraman aynan. Pulman betingizga uraman aynan. Omadingizni versin. Xalisangiz kep dollar qilamiz nasibda dollarni saplab olib ketting. 1000 dollarni saplab olib ketting. Xalisangiz lütfü taylab bereyim promo efirde. Qar ketsangiz tashkilge tushireman aynan. Omadingizni versin. Hammalaringizga bitta bilet olib ketingiz. Agar bilet olmayman desangiz bitta like bassangiz men minnatdorman aynan. Omadingizni versin. Agar hazirdan o'zi tomib ketsangiz, oqshomman jugurib boradi biletingiz, ertaga o'yin o'tkazamiz. Hammangizga omad tilayman. Anaynalarga qayta gapiraman. Qartachilik qiyin-da. Assalomu alaykum Sonya, assalomu alaykum Barodoro. Xush omaddan hamma tomba. Mina sumo bu maqtashdimi olay? Hay shu maqtash emas ayna enes o'p degan dollar 1000 dollar ay akajon hamma tomba omad nay qo'yam. Ina voy hammash qatiy ina 350000 budas inja. Dollar mekan bu xovan omada dollar mekan na bosha promo efir va partoftan metam hamma tomba omad 1000 dollar hastay bat 5000 ra 100 dollar ra 3000 ra 2000 ya qiymat pul olish konverti 60 dona obsh kalish va odamo 399 dona ishtirok mekan 74 dona bilet mondage narx va 500 dollarni ekran va 500 pul roy kunet inshaalloh xudo xat hoj tamom shab paga finala aniq ne meg zaronema paga meg zaronema ayna ertaga o'tkazayga ayna bitta qolab jibermaysiz men axir bitta like bosing omadlaringizni bersin. Bitta bilet olsangiz vabshe zo'r bo'lib ketadi. Hammangizga omad tilayman. 1000 dollar chiqib qolsa, xohlasangiz shu promo efirda shu jurib taylab beraman. Hammalaringizga omad tilayman. Qayerda bo'lsangiz ham joningiz sog' bo'lsa bo'ldi. Endi vabshe sog' bo'lasiz.